Mana özümüz Özbekistan'ın doğrularını olup mana içidegini olup bular. Guanjo tibbiyot markazi. Mana unaqa paketlarga solib turib mana, mandaqa paketlarga solib turib mana. 4 million, 5 milliondan sotyapti ekan mana. Ha mana ekan mana. Archan ildiz özümüz oddiy archan ildizini. Özümüzü jiyda mana ekan. Paketga solib ha mana özümüzü mana bütün Özbekistan'ın nimalari mana ekan. Dorlar mana. Mana ekan. Hammasini mana unaqa paketlarga solib, mandaqa upakovka qilib qimmat narxga sotyapti ekan mana. Hop. Grupa bosdi bu yerni. Mana qarang, upakovka qiladigan ekan mana u. Mana upakovka qiladigan oxirida. Biz hammasi o'zimizning O'zbekiston dorilari. Mana bu ko'pchilik ekan tomonimda. Tushunmadim mana uni. Qaray mana uni rulonda qo'ygan ekan. Ha. Mana. Guvanjoga kelib o'tirman. Mana o'zimizning butun O'zbekiston dorilari mana ekan. Hammasini ichidagini olib mana.